Qoidabuzar haydovchilar nafaqat avtomobil yo'llarida, balki temir yo'l kesishmalarida ham uchramoqda. Oqibatda esa haydovchining o'zi zarar ko'rmoqda. Surxondaryo viloyatida teplovoz va Matiz ishtirokida avtohalokat ro'y berdi. Joriy yilning 10-dekabr kuni soat taxminan 13:00 larda Surxondaryo viloyati Muzrabot tumanida teplovoz va Matiz avtomashinasi ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Natijada Matiz haydovchisi vafot etgan. Haydovchimizni bu yerda chalg'iganligi natijasida teplovozni signalini berishiga qaramasdan temir yo'l kesishmasining o'rtasiga kelib to'xtab qolyapti. Natijada yo'l transport hodisasi sodir bo'lib haydovchi voqea joyida vafot etyapti. Signalni bosdik, qaramayapti-da hech yoqqa. Ikkita yosh bola ham pastga o'tiribdi, ular ham baqiryapti. Ekstrani urdim, ilojim yo'q. Nechta vagon edi orqangiz? 5ta vagon bor. 5ta vagon bilan necha metr masofada to'xtatib olsangiz bo'ladi? 300 metrlarga boradi. Holat yuzasidan viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari At-Tirmiziy mahallasi hududida yashovchi fuqarolar bilan muloqot o'tkazdilar. Unda sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi sabablari, oqibati va kelajakda bunday salbiy holatlarning oldini olish uchun belgilangan talablar va qoidalarga amal qilishlari, yosh bolalar va maktab o'quvchilari bilan ham targ'ibot ishlarini olib borishlari lozimligi uqtirildi.